Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Andijondan kelishgan klientlarimizga mana 7-6 kishilik benzinli motorli uylarimizdan sotildi optim narxlarda. Hozir mana bir qator yurg'izib tekshirib qo'llariga topshiryapmiz. Kimga shunaqa texnikalardan kerak bo'lsa, birinchi qo'l arzon narxlarda xarid qilishlari mumkin. Manzilimiz Namanganda joylashgan. Nomerlarni ekran ostida qoldiramiz. Telefon qilib zakaz qilishlar mumkin. Dastavkalarimiz bor. 12 viloyatga kelishilgan holda dastavkalarni beramiz. Olaganlarga terilgan, olaganlarga upakovka holatda bor. Murojaat qilaverasizlar. Everest firmaniki. Ko'rib mana, ozmoz mana. Gaz berdi mana. Mana pasos o'rniga qaytarib, bizni yotadi. Mana dispetcher pasos suv qo'yadi bu. Gaz berdi. Pasos o'rniga qaytarib. O'tashlari mana bitta tortib o'tadi, faqat avtol benzinlar joyida bo'lsa. Statirli so'raganlarga ham statirli variantlarimizdan ham bor, cheklanmagan miqdorda xarid qilishlaring mumkin. Birinchi qo'l optim narxlarda. Mana kompleksda kelar 4 qatordan 8 talik frezalari bor, komplekt qo'shib beriladi. Statirli farali hamma turidan bor, motobil o'ylardi. Do'konimizga kelib xarid qilishlaring mumkin. Mana tog'alar o'zlari ham mana bir qator yurg'izib shuni olishyapti, murojaat qilaverasizlar.